Beşinci fevral G'ulji inqilobi Sharqiy Turkiston yaqinqi zamon tarixidagi Xitoyga qarshi ilib berilgan portlash xarakterli inqilob. Tarix koinotning vijdoni deydi astronom shoir Umar Hayyam. Shundoq bundan 20 yil burun Sharqiy Turkiston deb atiladigan bir jo'grafiyadagi kichkina shahar G'uljida yuz bergan G'ulja 5 fevral inqilobi insoniyat tarixiga tamg'isini urgan koinotning shundoqla Uyg'ur xalqining vijdoniy ovozi. To'lgan bedenler, tuproqda yotgan shehidlar bu vijdoniy ovozni Uyg'ur tarixining oltin betlariga qo'ndirishimizni kutmoqda. Qahramoni bo'lmagan bir millatning kelajagi bo'lmaydi. Uyg'ur xalqi tarixning har qaysi davrlarida o'z qahramonlari, shehidlari va kurashchilari bilan faxrlanib kelgan bir millat. 5 fevral arxivlari Uyg'ur xalqining qahramonlik tarixi ichidagi qarmoqning qasriqidek bir bo'ligi. Biz tarixning ko'milib qilishini, vijdonning ko'milib qilishi deb qaraganligimiz uchun qo'limizga qalam oldik. Allah bizga intayin yuqori yaratish mo'jizasi bilan bergan anglash va so'zlash iqtidorimizni ishga solib, bu qahramonlik dostoniga shohid bo'lganlarning aytganlariga quloq berdik. 5 fevral G'ulji inqilobi haqida bilmaydiganlarimiz biladiganlarimizdan ko'p. So'zlayli, yozayli. Tariximiz oq qog'oz bo'lib qolmasin. Sharqiy Turkiston mustaqilligini qo'lga keltirish yo'lida issiq jonlarini taqdim qilgan, Allah yo'lida shehid bo'lgan barliq Sharqiy Turkiston o'g'il qizlarga Allah jannatul firdavsni taqdim. Jannatul firdavsni taqdim. Jannatul firdavsni taqdim. 5 fevral arxivlari. Abdori Gülşen Abdüqadir. Mikrofonda Abdüsalam Uyg'ur. 5 fevral G'ulji inqilobi bir daston. Uni analar büşük tavratganda qo'shoqlar qaytib, xuddi Chintomir Botur dastoni bizgacha oluşib kelgandek uzoq tarixlarga qadar tutashtirdi. 5 fevral G'ulji inqilobida shehid bo'lgan har bir qahramonning kechmishi bir roman. Uni avlodlarimiz yezib chiqadi. Beşinci fevral inqilobi suyumlik melodiya, o'lmas naqsha. Bu naqshini ajdodlar aytgan, bizmi aytyapmiz, avlodlarimizmi aytadi. Bu suyumlik melodiyaga millatning o'tmishi va qismatlari kirishtirilgan. İnsan ölüp tügeydi, ama naqshimiz ölmeydi. 5 fevral G'ulji inqilobi ko'rinishda mag'lub bo'lganda ko'rinsimi, ama o ruhi va ma'naviy jihatdan mag'lub bo'lgani yo'q.
5 fevral inqilobi Xitoy tajovuzchilarini eng og'ir sarosimiga solgan inqilob. Şuna Xitoy 8660 qism deydigan alayida qurolli qismni G'ulji shahriga elib kirish va uningdan boshqa nurg'unlagan maxfiy qismlarni yo'tkash orqali 5 fevral G'ulji inqilobini bir taraf qila olgan. 5 fevral qahramonlari o'lim maydoniga maydasini kerib mag'rurona bora olgan. Ularning o'rtaq nasihati biz uchun nazir o'tkazmanglar, yosh to'kib yig'lamanglar. Ularning eng o'kindig'ini Xitoy askarlari bilan birma-bir etishib o'lmaganligi bo'lgan. Beşinci fevral G'ulji inqilobi yuz berganligiga 20 yil bo'ldi. Biz lavlarimizni qattiq tishlab, o'kinish ichida shuni cho'nqur his qilmoqdamizki, 5 fevral G'ulji inqilobi haqida bilmaydiganlarimiz, biladiganlarimizdan nihoyatda ko'p turmoqda. So'zlayli, yasayli. 5 fevral tariximiz Uyg'ur tarixining sharaflik batlaridan o'rin olsin. Biz bugun qahramon shahid Tursun Salayning qahramonlik hikoyasining davomini anlatamiz. Bu suyumlik hikoyani so'zlab berguchi hozir Kanadada yashayotgan Tursun Salayning qayni inisi, ayni yillardagi G'ulji shahar Jigdilik mahalla mashrab gruppasining yigit beshi Toyir Mejit apandi. Tövanda uning bilan elib borgan suhbatimizga diqqat bergaysizlar. Yani bizning Tursun Mehmet Kan asl mashrab gruppasida bo'lgan nurg'un bolalarni tashkillab Xitoyga qarshi qurol guruhini mashrab gruppasi bu haqda shu Sharq mahallidagi mashrab gruppasining ya ularda Sharq mahallidagi mashrab gruppasi bo'lgan bilan ularninki yani aloqalashib boshqa mashrab guruhlari bilan bo'lgankan, misol Do'ng mahallida, Sharq mahallida, hatto Mama yuzda, Xudiya yuzda, Kipak yuzda nurg'un mahallalarda bular aloqalashib, ularni o'z to'ri orqali kengishib, oxir ba maslahat bo'yicha bular qurolli inqilobni ko'tarmoqchi bo'lib, nurg'un tayyorgarlik qilgan. Yama yeri o'zingiz bilsiz, bizning Sharq Turkistonning chegarasi atrofida davlatlarning hammasi Kommunistik Xitoy partiyani qo'llaydigan davlatlar bo'lgandan keyin ulardan bizga yordam kelishi ham mumkin emas. Ba'zi bir maxfiy yo'llar orqali bular qurol kirgizishni planlagan bo'lsa-mu, qurolli qo'zg'olon ko'tarish uchun. Umuman mag'lub bo'lgan, chunki har bir kirgizgan qurollarning hammasi shu Chammu qo'rg'osdan tutiliblar, hech bir qurol bolalarning qo'liga yetib borolmagan. Xitoy muasirdan bu bolalarning orasiga odam kirgizgan ekan. Bularda qanchalik odam bor, bularningki ibratli ishlarining qayerdan qayergacha Xitoyni bilib turgan ekan. Başta asraq qo'yib bergan ekan, bular qayerdan qayergacha qiladi deb. Keyin bu Tursun Salayning bolalari tutilishga boshladi. Har bir tutilgan 10dan 20dan har qaysi mahallada necha yuzlab, necha minglab degandek tutilib ketdi. Shu chaqda Tursun Matkamning oxiri o'zini ip qichib, tutilishdan saqlagan bir turkum bola bilan bu inqilobni davomlashtirdi. qurolli inqilob o'tdi. Qurolli inqilob o'tdi, lekin qurolli inqilob degan bilan ballada qurol yo'q. Qurol yo'q, partizanlik. Partizanlik hamda hatto u ballada portlatqich bombam yo'q degandek. Shunday aytgan vaqtida biz Tursun Salayga 5 fevral shahid Tursun Salayga 5 fevral inqilob mezgildagi partizan deb ta'bir bersak to'g'ri bo'ladimi? Bo'ladi. Chunki ular partizanlik harakatini bilan yo'l bilan mandi. Endi shu partizanlik harakatlari haqida nimalarni bilasiz? Misol men Tursun Mehmet Kam mening esimda qilishcha biz shu bisaram ishkimiz bir kun uyda o'tirsak, yarim kecha ishkin chekib bisaram aks kiribdi uyga. Ustoshlar qon. Talad 3-4 bola o'xshaydi. Bizning uyga kirib, bizning uyda qo'yibgan bir kiyim bichaklar bo'lardi, uni almashtirdi. Ben bu artık gap savol sormadım. O keçip çıkan vaqtlarda chiqib ketdi. Keyin bir kuni bir uchirish fursati bo'lib, shu chog'da Tursun aytgan Tungalladan bir 30-40 tal tapanchani ishkirdan kirgizgan ekan. Kirgizib, endi uni
keyin ahvol qaraganda Xitoyning starprat urug'lari birlashib, bular qapqon qurib satgan tapanchga asli. Keyin buni hatta bir kinolardami, bir o'tirlikda bir bergan bir yerlar bor. Uningdami ash vaqaliklarni oq ko'rinish qilgan. Bular boshqa sinab ko'rganda u rost tapancha ekan. Keyin shuningdek bu tapancha ishini bular bir saq qoraliq saqchi qism bilan bir tutishmoqchi bo'lib, ularni qorshab hujum qilib kelgan vaqtda at tapanchadan o'q chiqmay, chiqqan o'q mangmay jiroqqa. Şoğlan bu balladan chiqib ballashadi. Bu shu Toshko'rik Tongshan tarafda bo'lgan voqea ekan bu. Shu yerda 5-6 balasi shu yerda shehid bo'lib ketdi. Tursunmatga 3 bala aran qochib qutulibdi ekan. Demak, cho'g'lam balla asosiyatdan ballada bir İbrahim İsmail Tursunmatgan bir 6-7 balada birdan qo'l tapanchasi, Tursunmatgan bir to'qinishdi, bir harbiydan tortib olgan bir avtomat bor ekan. Asosiyatdan balla qurolsiz. Şunun bilan bu balla asosiyatning inqilobni endi partiyalik harakatni g'albilik etib borolmadi. Har bir qadamda tirik tutilib ketdi. Chunki bu bolalarning qo'lida hech nima bo'lmagan ekan. Saqchilar o'g'lagandek qo'g'lab yurib, uydan, ko'chadan tutolligini tutib, qashqinni etib, mashta bosdi. 1998 yılı 6. ayının 26. günü Uyghur yakınqı zaman tarixida unutulmaz bir gün oldu. Bu günde partizan ve şehit Tursun Salay Xitayning muntazam tarbiyalangan ve qurollangan qismlari bilan yetishib şehit bo'lgan. Tursun Salay şehit bo'lib bir oydan keyin uning akasi va qaynonasi, ya'ni ziyoratimizni izchil qabul qilib kelayotgan Tayir Mejit ikkisi birlikda G'o'lji noyisining uchun yezisiga chiqib Tursun Salayning qabrisini ziyorat qilgan. Ve şu yerdeki bir kısım dehqonlar bilan söhbet elib bargan. O bizge ayni yillarda uchun dehqonlarning so'zlab berganlarini mundaq anglatdi. Keyin biz aşağıya chiqqandan keyin shu ko'pchilikning deb birishicha bir haftadan keyin manevr o'tkazgan ekan u mahallada. Ayta terrorchilik qarshi turish nomi tanklar bilan kelib, bir ichki uyni portlatib, ayta manevrlar o'tkazgan ekan. Keyin Tursunmatkamning o'ligini so'rab mangan vaqtida jamoatchilik ig bo'lgan ekan. Bu o'ldi tugdi ketdi. Biz buni endi yerlikka qo'ymaymiz. O'zimizdan Uyg'ur degandan keyin ular ashadagi dehqonlar, dehqonlar ashadagi oddiy fuqarolar degandan keyin ular qop unda olsa, shu mishtal ko'misa, jumaysan, unda degandan keyin ular qiziq qildi ekansa, shehid degan juyurilmaydi. Demsang mishtal qo'ymaymiz bo'lgan shehid deb. Shehid deb dalalatdi. Dalalatdi ekan. Deb ishta qo'ygandan keyin talish gap saqchilar bilan sharq fuqarolar gap talish bo'lib, keyin mit qo'yilib ketib, aytsa shuni ular uyimini aqtirib, ayadan qurol chiqdi, miyadan bomba chiqdi deb bular tuhmat qiliblar. Xil ko'p yosh bolalarni tutib ketibdi. Demak, Xitoy endi sen bir Tursunmatkamning shu niyatini sen himoya qilib, bizdan tortib olding deb ish oldi bular deb o'yladim. Chunki uningdan burun bu voqeada hech qanday munosabati yo'q, odatdagi dehqon bolalarda hamda. Tursunmatkamdan birga etilib ketganmi bir bolaning o'zimi shu uyda o'choqlarda dehqon ishlarini toza aldirash vaqtlari ekan, 6-26. Shu yordamga bir jiroq bir tuqquni keldi ekan. Shu uy qurshab olgandan keyin Tursunmatkamlar hamda bu yerliklarni hamda uydagi jamoatchilikni, ya'ni qarqoyoq bizning qatorib o'qitilib ketmasin deb ularni chiqirib etibdi. Sizlar chiqdinglar. Bu uydan bekor qilib chiqdinglar degan vaqtida. Eng oxirida qolganmi shu bir yosh bola ekan, Tursunmatkan uyqusizlab kayindan shu uydagi gildi bilan kayindan chiqayotganda shu bolani etib etgan ekan. Xitoy harbiylari nima sababdan etib etgan, uni bilmayman, lekin bularmi shu ikki terrorchi degani shu bir naq o'lib ketgan bir bolani sanaydi ekanda, bu o'zi etib etgan. Demak, bu uydan fuqarolar, ya'ni oddiy dehqonlar qochib chiqayotgandan keyin Tursunmatkam bilan saqchilar etishgan. Oxiri Tursunmatkamni portlatib o'ldirgan bo'lar, lekin o'tirib yana bir voqelik bor ekan, o'sha dehqonlar deb birishicha. Shu qozoq Nurtoy degan jiq askarlar o'lib, qansirab yotgandan keyin qansirab ketganlarni qutuldirib achib qo'yish uchun shu bir qo'shnisi bir aşı uyning yenidagi bir qo'shni uydagi bir dehqon bolani go'rugida bilib oldiga selib uni keynidan avtomatni tanlab kirgan ekan o'ylab Nurtay.
deyken vaqrabdi deb beshini past qildi. Vaqaganda dehqonning beshini past qilishga atgan vaqtda Nurtayning o'qmi shu iyak ostidan kirib ming ustidan chiqib ketgan. Shuningga bular hayron qildi ekanda, shu endi shu qo'tonga mo'kinib olgan ekan, uddildagi qo'tonga shu orliqmi 20-30 metr orliq ekan, tun qorong'usi yo'q vaqtning o'zida. Shu chog'da mushtaq o'q shu go'ri kelib olgan dehqon bolaga tegmay shu soqchiga tekkan. Demak, bu to'qinish jarayonida bizning Tursun akam rahmatli shehid ketdi. Bu voqealikning hozir o'tganiga nurg'un yillar bo'lib ketdi. Esingizda bormi-ki, haftada 7dan 8dan uch soat qilib chiqib etib bu bolalarni. Amaliyotda hech nima qilmagan bolalar. Lekin qilamagan ishni qildig'i chiqariblar Xitoylar nurg'un bolalarni etib o'lib ketgan ekan. Uyg'urlarning qalbidami, yuragidami mushlardan birini etib bo'lsin o'lib ketamamdoq degan bir armon bor ekan, o'ylab baqsam. Shu Tursun aytganimki, shu avtomat bilan shu askarlardan bir qancha etib o'ltirganligi uchun shu jamoatchilik baxush bo'lib ketgan. Har holda azroq bo'lsin bu bal intiqomni ilib bo'lsin o'ldi deb. Demak, bizning xalqimiz hamda Kommunist partiya qarshi, ya'ni mustamlikaga qarshi hamma yo'llarni tutib baqdi. Boshda tinchliklar namoyishini qilib baqdi, arzimi qilib baqdi. Hammasi o'xshash uslub bilan qurolliq bostirilavergan ekan. Arz qilib bosaqmi tutib solaydi ekan. Qattaqroq qasab atadi ekan bizni. Namoyish qilsaqmi o'qitdi ekan. Anandan ko'ra shu hech nima qilmasaq bir chimda o'lib bo'lsin o'lsak hisobga deydigan ideya shakllandi. Qancha vaqt turdinglar uchunga chiqqan vaqtingizda? Uchun chiqqanda uzoq turamidik. Oldi kelib 2 soat turdik, qabristonlikqa bordik. Baqa vaqtimizda Tursun akamning qabristonlikqa hech nima qo'ymay to'playdi qo'yganka u yerga bir ko'chatdan birini ilib olgan, ko'chatdan birini tikib xatni Qur'on qildik. Shuni yendimi bir 3-4 bolaning qabristonlik bor ekan, u bolaning deb birishcha shu u bolani Xitoyga qarshi partiyalik urush olib boramiz deb o'z vaqtlarida bomba yasaymiz deb bomba portlab ketib o'lib ketgan bolalar ekan. Bu bolaning shu qabristonlik atrofidagi u yerga berib Qur'on o'qib qo'ydik. 5 fevral G'ulji inqilobi jarayonida G'ulji shahar Ili daryo bo'yi, G'ulji shahar Harambog' Sayko'ktot bozori, G'ulji nahiya To'qichi yuz va G'ulji nahiya Uchun yezlarida ilib berilgan partizanlik harakatlarida Xitoyning har xil nomlarda atilib kelgan muntazam qurolli qismlaridagi ishkirdan kelgan Xitoy askarlari G'ulji shahrining yer shaklini toza bilmaganligi va sanjaq Uyg'ur mahallaridan vahima his qilganligi uchun Xitoy taraf bir qism Uyg'ur saqchilarini ishga solgan bo'lib, bularning biri Ili oblastlik qurolli saqchi qismidagi Abdurahmon ismli saqchi. U 1998-yili 26-iyun kunidagi Uchun voqeasida Tursun Salay qatorliq Uyg'ur partizanlari tarafidan qovurg'isiga o'q tegib og'ir yaralangan. U ayni yillarda Xitoy televiziya kanallarining ziyoratini qabul qilganda Uchun voqeasini tasvirlab mundoq degan edi. Biz bir qism milliy bo'lginchilarning G'ulji nahiya Uchun yezisiga yushirinib olganligidan xabar topdik va 2 harbiy mashina askar bilan Uchun yezisiga bordik. Ma'lumotda bo'lginchilarning qo'lida pichoq, qing'roq degandan boshqa narsa yo'q deyilgan edi. Ammo biz Uchun yezisiga berib, yo'g'on almiliq qo'roni qo'rishib olgan vaqtimizda bo'lginchilarning qo'llarida qurol borligini bildik. Ya'ni kelib bu qurollar xil qurollar ekan. Bu bo'lginchilar nada qurol etishni o'rgangan ekan, hammasi margan ekan. Ha deganda biz tarafdan Longfi bilan Nurlarni etib o'ltirdi. Qurolliq to'qinish uzun davom qildi. Biz bu almiliq qo'roning ichiga kirgan vaqtimizda bir ambardek narsaning ishiga qattiq taraqshib echildi. Atrat boshlig'imiz meni ambarning ichiga kirishga shart qildi. Men dal ambarning ichiga kirishga tamshilayotgan vaqtimda qo'vrig'imga o'q tegdi. Agar 1 minut kechikkan bo'lsam, o'lib ketar ekanman. Sabdoshlarim jiddiy holda meni doktorxonaga elib beribdi. Partiya meni qutqizib oldi. Shu kuni Tursun Salay ismli bir milliy bo'lginchi portlatib o'ltirilgan bo'lsa-mu, ammo bir qism milliy bo'lginchilar boshlarini egib olishgan askarlarimizning mo'rlarini dasab va qurollarini bulab qochib ketibdi. Demak, milliy bo'lginchilar bilan bo'lgan kurash uzun muddatli kurash degan edi.
Uyg'ur saqchi Abdurahmon Uchun vaqasida xizmat ko'rsatganligi uchun mamlakat va avtonom rayon bo'yicha ilg'or saqchi bo'lib baholangandan boshqa atalmış Şinjan Uyghur Avtonom Rayonluq Cemaat Xavfsizligi Nazorati qurilganligining 50 yiliga bag'ishlangan qomusga ismi kirgizilgan. Dunyoda shundoq bir yengilmas qudratli kuch bor. Bu kuch har qanday zolimning yadro qurollaridanmi qudratli kuch. U bo'lsa-mu xalqning kuchidir. 5 fevral arxivlari nomli programmamizning 6 qismida bu qudratli kuchning Tursun Salayni qandoq o'z qo'yniga olganligini so'zlaymiz. Xayr, 5 fevral arxivlari nomli programmamizning 6 qismida ko'rishaylik.